assalomu alaykum qadrli do'stlar, bugun ko'p hadlarni ko'paytuvchilarga ajratamiz. Ko'paytuvchilarga ajratish ko'p hadlarni ko'paytuvchiga ajratish eng birinchi qiladigan ishi va yagona g'oyasi mana bu ko'paytuvchilarda qo'shiluvchilar ikkalasida ham bir xil bo'lganini topib olish. Ikkalasida ham 7 bor. 7 ni qavsdan tashqariga chiqaramiz va qavs ichida a plus b qoladi, ya'ni dumaloq qolinmagan qavs ichiga qoldiramiz. Bu yerda ham ikkalasida 3 ni tofolik bir xil ikkalasida ham bor. 3 ni chiqaramiz, qavs ichida esa a plus 2b dumaloq qolinmagan qavs ichida qoladi. Bu yerda 9, bu yerda 9. Bu ikkinchi 9 ni belgilamaymiz, chunki bitta-bittadan belgilab kelyapmiz. Demak, 9 ikkalasida ham bir xil bo'lganligi uchun 9 ni qavsdan tashqariga chiqarib, n plus 9 n deb yozib qo'yamiz. Xo'sh, mana bunga keladigan bo'lsak, 11 a deb yozamiz. 22 ni esa 2 ko'paytiruv 11 deb yozsak, ikkalasida ham 11 borligini ko'rishingiz mumkin. Ikkalasi uchun bir xil 11. 11 ni qavsdan tashqariga chiqarsak, a plus 2b. Xo'p, 100 ni nima deb olsak bo'ladi? 100 5 ko'paytirgan 20 deymiz va natijada ikkalasida ham bir xil 20 ni topgan bo'lamiz. 20 ni olib chiqib ketsak, shunda m plus 5n hosil bo'ladi. 60-chi. 6a plus 6 ko'paytirilgan 10. A desak, ikkalasida ham 6 bor, a yo'q ekan do'stlar. Demak, ikkalasidan ham 6 ni olib chiqamiz. Ikkalasida ham 6 bo'lganligi sababidan a plus 10 ko'rinishda bo'ladi. Navbatdagisida endi 65 ni bilasiz, 5 ko'paytirilgan 13. Bunaqa yozishimizga sabab mana bu 13 bilan bir xil hosil qolishimiz kerak. Bir xil bo'lyapti. Va 13 ni qavsdan tashqariga chiqarganimizdan keyingi vaziyat 5m ayrilgan 1. Bu o'rnida 1 ko'paytirilgan deb hisoblasak, demak 13 ni o'rnida 1 qolib ketadi. 18 plus 36 ni 2 ko'paytirilgan 18 esa, elektor esa 3 ko'paytirilgan 18 d deb yozsak bo'ladi. Demak, bu yerda 3 alasida ham 18 bo'lganligi uchun 18 ni qavsdan tashqariga olib chiqyapmiz va oqibatda 18 o'rnida 1 qoladi. Bu yerda esa 2 si va 3 di. Mana shu ko'rinish kelyapti do'stlarim. 17-chi savolimizda endi 4 ni 2 ko'paytiruv 2m, 2 ko'paytirilgan 15n, 2 ko'paytirilgan 30 f desak, 3 alasida ham 2 borishini, 2 borligini ko'rishingiz mumkin va 2 ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Demak, shunda qavs ichida dumaloq olinmaganlari qolyapti. 19 18 38 2 ko'paytirilgan 19 deb yozsak, ikkalasida ham 19 bor. 19 ni chiqaramiz qavsdan tashqariga va bu yerda 19 o'rnini minus 1 tashlab ketamiz, chunki 1 ga ko'paytirilgan desangiz ham to'g'ri keladi. Plus 2a. 21-chi savolimiz endi 48-ni biz deylik 3 ko'paytirilgan 16 x. 64 esa 4 ko'paytirilgan 16 y. Ikkalasida ham 16 bor. 16 ni qavsdan tashqariga olib chiqsak, minus 3 x minus 4 y. Yoki minus 16 ni olib chiqaman desak, minus 16 ni. Minus 16 ni olib chiqsangiz, demak ko'rinish quyidagicha bo'ladi. Minus 16 3 x plus 4 y. Mana bu 3 plusga aylanadi, 4 ham plusga aylanadi. Sababi ochib chiqqaningizda yana plus bilan minus minus javobi berishi kerak bo'ladi. Xo'p. 27 minus 3 ko'paytirilgan 9 x, 18 2 ko'paytirilgan 9 y minus 9 z. Uchalasida ham 9 lar bor va 9 larni olib chiqib ketamiz. U holda minus 3 x plus 2 y minus z ko'rinishdagi javobga ega bo'lamiz. 32 ni biz 4 ko'paytirilgan 8, 80 ni 8 ko'paytirilgan 10 x, 56 ni esa 8 ko'paytiruv 7 y deyapmiz. Mana bu sonlarni ahamiyat beryapsizlar, bir xil sonlar chiqishiga harakat qilib ko'paytuvchilarga ajratyapmiz. 80 ni 2 ko'paytiruv 40 desak ham xato bo'lmas edi, to'g'rimi? Biz lekin 8 ko'paytiruv 10 ni tanlayapmiz. Chunki 8 bu yerda umumiy bo'lganligi uchun. 56 ni ham xuddi shunday 8 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv 14 desak bo'lardi, biz bundan emas 8 ko'paytiruv 7 dan boryapmiz.
uchalasida ham bir xil son hosil bo'lsin. Maqsadimiz shu bo'lyapti. Qavs ichida demak -4 +10 x +7 y. 27 keladigan bo'lsak, uchalasida ham 4 taqsim 9 bor. 4 ikkalasida ham, demak 4 taqsim 9 ni qavsdan tashqariga chiqarsak, a +b qoladi. Xo'p, bunga keladigan bo'lsak, 2 ko'paytiruv 3m, 2 ko'paytiruv 4, 3 ko'paytiruv 3n, 2 ko'paytiruv 2, 3 ko'paytirilgan 9. 2 taqsim 3 har birida bor. 2 taqsim 3 ni olib chiqib ketadigan bo'lsak, m +4 taqsim 3n +2 taqsim 9 degan javobga ega bo'lamiz. Navbatdagisi endi harfliga kelamiz do'stlarim. Harfli bo'yicha davom ettiramiz. Demak, harfli x ikkalasida ham bo'lganligi uchun x ni olib chiqamiz. Bu x o'rnida 1 qoladi. 1 - y. Bu yerda ikkalasida ham m bo'lganligi uchun m ni olib chiqamiz va a - c qoladi. Bu yerda uchalasida ham s bo'lganligi uchun s ni olib chiqsak bo'ladi do'stlar. Shunda x - y - z. Bu yerda endi x kvadratmi dek x ko'paytirib x desangiz bo'ladi va x y. Natijada mana bu x dan bittasi chiqadi-yu, qavsida x + y bo'ladi. Bu yerda endi x kvadrat z x uchun x kvadrat x y desak, x kvadrat ikkalasida ham bo'ladi. X kvadratni olib chiqamiz. Shunda z + x y degan javob kelib chiqadi. Bir xillarini qavsdan tashqariga olib chiqib ketyapmiz. Endi bu yerda x kvadrat y x to'g'ri x kvadrat ko'rinishda olsak, ikkalasida ham x kvadrat y bor. Olib chiqib ketamiz x kvadrat y ni. Shunda bu yerda 1 qoladi. Bu yerda x kvadrat qoladi. Xo'p, bunga keladigan bo'lsak, m 2 m 3 desak 5 bo'ladi bu. N m 3 m n. Mana bu ikkalasida ham bo'lganligi uchun m 3 n ni olib chiqamiz. Shunda m kvadrat +1 degan javob kelib chiqadi do'stlar. Xo'p, navbatdagiga o'tamiz. X to'g'ri biz x x 3 desak, y 3 ni o'zini yozib turamiz. Bu yerda ham x 3 y 3 y 3 y desak, chunki bu yerda 4 ta ekan. Xo'p, mana bu x 3 y 3 ikkalasida ham bor. Olib chiqamiz x 3 y 3 ni. Shunda qavs ichida x + y qoladi. Ya'ni bir xil bo'lishiga harakat qilyapmiz do'stlar, bir xil chiqsin deyapmiz. Hop, 2 a b b 3 desak bo'ladi. Ayru 6 ni esa 3 ko'paytiruv 2 a b a 3. Mana 2 a b ikkalasida ham bor. 2 a b ni qavsdan tashqariga chiqarib yuborsak, b 3 -3 a 3 qolyapti. Xo'sh, endi do'stlar, yuqoridagi misollardan bitta narsa xulosa qilinyaptiki, mana bu darajasi kichigi qavsdan tashqariga chiqarilyapti har safar. Demak, m kvadrat, m ni birinchisi, m uchinchisi, demak, m ni olib chiqarimiz yaxshi. Darajasi kichigi olib chiqilyapti. Va bu 3 ko'paytiruv 10, 2 ko'paytiruv 10, ya'ni hammasi 10 qatnashgan uchun 10 ni ham olib chiqyapmiz. N ga keladigan bo'lsak, n ni birinchisi, n ni birinchisi, n ni 4-chi ekan, n ni olib chiqamiz. Mana shu tartibda tanlab olsangiz ham bo'ladi. Tepada biz maydalab tushuntirishga harakat qildik. Endi bundan buyon olgin mana shu usulda ishlab ketamiz. Demak, birinchisidan 10 chiqish kerak edi. 10 chiqdi. Ikkinchisi m bitta chiqish kerak edi. M 2 ta ekan bu yerda. Demak, bittasi qoladi. N bitta edi, qolmadi bu yerda. Ayrilgan. Hop, 30 dan 10 chiqdi, demak 3 qolyapti. M bitta edi, qolmadi m. N bitta edi, n ham qolmadi, olib chiqdik qavsdan tashqariga. Plus 20 da 2 bitta 2 yozib 2 qolyapti va m 3 ta edi, bittasi chiqqandan keyin m 2 ta qoladi. N 4 ta edi, bittasi chiqqandan keyin n 3 ta qolyapti. Demak, bu ham tayyor. Mana shu tartibda bo'lyapti. Endi mana bu yerga keladigan bo'lsak, bu 2 ko'paytiruv 8, 2 ko'paytiruv 9 va 2 ko'paytiruv 21. Demak, 2 ni olib chiqishimiz aniq. A ga keladigan bo'lsak, a dan 2 ta, a dan 3 ta, a dan 2 ta. Demak, a 2 ni olib chiqamiz. Ya'ni darajasi kichkinasini olib chiqamiz, kelishdik. Xo'p, b ga keladigan bo'lsak, b dan 1 ta, b dan 2 ta, b dan 4 ta. Demak, b dan bittasini olib chiqamiz. U holda. Xo'sh, 16 dan 2 ketsa 8 qolyapti. A 2 ta edi, ikkalasi ham chiqdi. B bitta edi, bittasi chiqdi. Demak, harflar qolmadi. 18 2 chiqdi, demak 9 qoldi. A 3 ta edi, ikkitasi chiqib ketsa bitta qolyapti. B 2 ta edi, bittasi chiqib ketdi, demak bitta qolyapti. 21 42 dan 2 ketdi, 21
demak a kvadrat edi, a kvadrat chiqardik, b 4 ta ekan, bitta chiqardik, 3 ta qolyapti. Mana shu tartibda ishlab chiqdik do'stlar. Bu yerda ham 3 ko'paytir 15 va 3 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan xo'sh 20 9 deylik. Ko'paytirgan 29. Uchalasida ham 3 bor, 3 ni olib chiqamiz. Harflar keladigan bo'lsak, x dan 5 ta, x dan 4 ta, x dan 2 ta. Demak, x dan 2 ta olib chiqamiz. Ya'ni darajasi kichigina. y dan 6 ta, y dan 3 ta, y dan 2 ta. Demak, y dan 2 ta olib chiqamiz. Darajasi kichigi shu ekan. Xo'p, ketdik. Endi solishtirib chiqamiz mana bular har birini. 3 3 chiqdi. x 5 ta edi, 2 ta chiqdi, x 3. y 6 ta edi, 2 ta chiqdi, y 4. Birinchi ish tugatdik. Endi ikkinchisi. Plus 3 chiqdi, 45. 15 qolyapti. 3 chiqqandan keyin x 4 ta edi, 2 tasi chiqdi, 2 ta qoldi. y 3 ta edi, 2 tasi chiqdi, 1 tasi qoldi. Minus. Xo'p, 87 3 chiqdi, 29. x kvadrat, y kvadrat. Ikkalasi ham chiqib ketdi. Endi 14. Biz 14 2 ko'paytirib 7, 3 ko'paytirgan 7, 7 ko'paytirgan 10 deymiz. Demak, uchalasi ham 7 bor, 7 ni olib chiqamiz. x 2 ta, x 3 ta, x 2 ta. Demak, x 2 tani olib chiqamiz. y yo'q ekan mana bu o'rtadagisida, demak y-ni olib chiqa olmaymiz. Uchalasida ham bo'lganini olib chiqamiz. Demak 14 o'rnida 7 chiqqandan keyin 2 qoladi. x 2 ketdi, y qolyapti. Minus 21 o'rnida 3 qolyapti. x 3 ta edi, 2 tasi chiqdi. Bitta qolyapti. Minus 70 o'rnida 10 qoladi. x 2 ta edi, y qolyapti. Mana shu ko'rinishga keldi. Endi keyingisi bu 8 ko'paytirilgan 5, 8 ko'paytirilgan 8 ko'rinishda yozib olamiz. Uchalasida ham 8 bor. A dan 10 ta, A dan 8 ta, A dan 12 ta. Demak, A dan 8 tani olamiz. B dan 3 ta, B dan 7 ta, B dan 6 ta. Demak, B dan 3 tani olamiz. Darajasi kichigi tanlanyapti. S dan 5 ta, S dan 2 ta, S dan 6 ta. Demak, S dan 2 tasini olamiz. U holda 8 ni chiqarsak minus A dan 10 ta deganimiz A 2 ta bo'lyapti. B dan 7 ta deganimiz 3 ta chiqqandan keyin B dan 4 ta bo'lyapti. S dan 5 ta deganimiz 2 ta chiqqandan keyin S dan 3 ta qolyapti. Ayrilgan. Xo'p, 8 chiqqandan keyin 5 qoladi. 5. A dan 8 ta deganimiz, B dan 3 ta deganimiz, C dan 2 ta deganimiz. Hammasi chiqib ketdi. Demak, faqat 5 o'zi qolar ekan. 64 dan 8 qoladi. A dan 12 ta edi, 8 ta chiqib ketdi. Demak, A dan 4 ta qoladi. B dan 6 ta edi, 3 ta chiqib ketdi. B dan 3 ta qoldi. C dan 6 ta edi, 2 ta chiqib ketdi. C dan 4 ta qolyapti. Xo'p, navbatdagisi endi 3 ko'paytir 15. 5 ko'paytir 15. Demak, buni hisoblaydigan bo'lsak endi 2 ko'paytir 15. Demak, uchalasida ham 15 bor, 15 ni olib chiqamiz. x kvadrat, x 5, x 1. Demak, x ni olib chiqamiz. y 1, y 2, y 3. Demak, y ni olib chiqamiz. Darajasi kichkinasi tanlanyapti. z 3, z 6, z 2. Demak, z 2 ni olamiz. Solishtiramiz. Demak, 45 dan 15 ketsa 3 qolyapti. x 2 dan bitta x ketsa x qolyapti. y chiqyapti va z 3 ta edi, 2 tasi chiqsa z o'zi qolyapti. Minus 75 5 deymiz, 15 chiqdi va x 5 ta edi, 1 tasi chiqsa x 4 ta qolyapti. y 2 ta edi, 1 tasi chiqsa 1 ta qolyapti. z 6 ta edi, 2 tasi chiqsa 4 tasi qolyapti. Minus 30 o'rnida 2 qoladi. 15 chiqqandan keyin x 1 ta edi, chiqdi 1 tasi, y 3 ta edi, bittasi chiqdi, y 2 ta qolyapti. Z 2 ta edi, ikkalasi ham chiqdi. Demak, mana shu ko'rinishda javobga ega bo'lyapmiz. Ana endi do'stlar, qisqa ko'paytirish formulalari qatnashgan qismini ham qarab o'tib ketaylik. Demak, uchalasida ham 2 ko'paytiruv 2 desak, uchalasida ham 2 bo'ladi. 2 ni yozsak, a kvadrat 2ab b kvadrat bo'ladi. Ikkalasidan ham uchalasidan ham 2 ni chiqardik. Natijada 2a plus b ning kvadrat kelib chiqadi bu yerda. Keyin 3 ni chiqarsak, uchalasida ham 3 bor. A kvadrat minus 2ab plus b kvadrat bo'ladi-yu 3 a minus b ning kvadrat ko'rinishda olsak bo'ladi. Bu uchalasida ham x bor. X ni olib chiqsak, demak a kvadrat 2ab plus b kvadrat bo'ladi. Buni biz x a plus buni kvadrat. Bu yerda uchalasida ham y bor. Y ni olib chiqsak, a kvadrat 2ab plus b kvadrat bo'ladi-yu bu yerda y a minus b'ning kvadrati ekanligini ko'rishingiz mumkin. 7 ni olib chiqsak, a kvadrat minus b kvadrat yoki biz 7 a minus b hamda a b
plus b ko'rinishda o'tsak bo'ladi. Bu yerda endi mn mn a kvadrat minus b kvadrat, biz buni ikkalasida ham mn bo'lganligi uchun mn deb chiqyapmiz. Mn a minus b hamda a plus b ko'rinishda o'tsak ham to'g'ri keladi. Shu bilan do'stlar, mana shu ko'p qatlarni ko'paytiruvchilarga ajratish mavzusida berilgan tushunchalarimiz shundan iborat edi. Bularni o'qib, o'rganib, yana ham takror qilasiz degan umiddaman. Salomat bo'ling.